Fohishalarni ko'ring-da. Nima erkak kishini jalb qiladigan bo'lsa, hammasini qiladi. Hatto turishigacha, nozlanishigacha. Hatto atirini ham, masalan, hozir endi ilm fan rivojlanib, shuna atirlar chiqqan, erkak kishi hidasa tomi ketib qoladi. Shuna atirlar chiqqan, erkak kishi sevsa, ayol hidasa tomi ketib qoladi. Liboslar. Mana nimaga? Masalan, odatda shashli pazlar yo qanaqadir hidi chiqadigan taomlar qiladiganlar tashqarilarda imkon darajada hidi uradigan joyda qiladi. Nimaga? Hidini hidlaysiz, shashli yegiz keladi. Shuning uchun aytadiki, "Ey erkak, nikohingda bo'lmagan ayolni hidlama" deydi. Ayol nikohingda bo'lmagan erkakni hidlama deydi. Qo'l berib ko'rishma deydi. Bir-biringga ko'z urishtirma, qarama deydi. Nimaga? Nimaga zino ko'payib ketdi? Zaprishon bo'lgan yo'llardan yuruvchilar ko'payib ketdi. O'sha zaprishon